to'qol aka. Mana endi shvetlar mana. Yelinlarni qaranglar. Belakrasatasi. Bollari qanaqa? Bollari erkak. Bollari erkak. Hammasi bolasi erkak. Hammasi erkak ekan. Ko'rasizlar, xudo xolasa mobodo qiziqsalang, bundan tashqari boshqa mollar ham bor. Cho'rni piyostralari va boshqalari, shvetlarda mana dagarlari, danaklari. 99lik 532 89 89 raqamiga telefon qilsalang, nech puldan nech pulgacha bo'ladi? Aytilishini endi bozor oz 24 million qilyapti. Aha. Bunisi necha? 15 million 500 ming. 15 million 500. Bunisi. Bunisini 13.5 qilib turdi. 13.5 millionga savdosi bo'lgan. Narigisi 2.14 qildi. 2.14. 13 million 8. Ullari erkak. Ullari novosi hammasi. Mana endi yon boshqadan 25 ga beraman. 25 litr sutlar ekan.